Xatosi ko'p bo'lishi mumkin. Bizaga o'sha eng muhimlaridan uchtasini sanab bersangiz. Xiyonat. Birinchi очередь. Erkak kechirolmaydi ham, ko'tarolmaydi ham. Yo voz kechadi, yo bir balo qilib qo'yadi. Ikkinchisi, sizni qo'lingizdan kelmaydi degan gap. Sindirib tashlaydi erkak kishi. Ha, sindirib tashlaydi. Uchinchisi, sizga tegib nima ko'rdim? To'kib yuboradi. O'zini ham qilgan shuncha yillik mehnatini yo'q qilib yuboradi. Hammasi yo'q ketadi. Keyin sindiradigan ayollarning uchta xatosi. Xo'p, Xatosi ko'p bo'lishi mumkin. Bizaga o'sha eng muhimlaridan uchtasini sanab bersangiz. Xiyonat. Birinchi очередь. Erkak kechirolmaydi ham, ko'tarolmaydi ham. Yo voz kechadi, yo bir balo qilib qo'yadi. Ikkinchisi, sizni qo'lingizdan kelmaydi degan gap. Sindirib tashlaydi erkak kishi. Ha, sindirib tashlaydi. Uchinchisi, sizga tegib nima ko'rdim? To'kib yuboradi. O'zini ham qilgan shuncha yillik mehnatini yo'q qilib yuboradi. Hammasi yo'q ketadi. Keyin sindiradigan ayollarning